Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Studiya mikrofonlari qarshisida Sarvar Ahadjonov va bugun sizni o'z kanalimizga taklif qilib qolamiz. Go! Voy, sakraganda ilib oldim, u sakraganda. Bitta headshot bering хотя бы. Menga berishmasdan oldin. Akalar, tezroq, kichkina eshik, kichkina eshik, kichkina eshik. Bo'ldi, bo'ldi, oldim men. Point qo'ying, cho'chimang, bo'ldi. Chiqdi, chiqdi. Orqasi, uni orqasi. Жуть какая. И долго это будет? 4 часа. Мать твою! Voy, spray qildim u, onasini emsin. Voy, onam. Yoshligimda o'xshaydi mana shunaqa o'ldirish. Katta olov qo'lda, okey. O'shada. Qo'li chiqib ketadi. Yiqilib tushdi zinadan. O'libmi? Pastga dumaladi. Rul qotib qoldimi, okey? Ha? Rul qotib qoldimi? Sezdim. Ani yoshligimda quplab qo'yardim, rulni keyin o'ylab o'tirardim, bila hozir gap eshitaman deb. Ha. Man bir marta Moskvich avarikasini yoqib qo'yganman-da, bilmasdan. Akkumulyator o'tirib qo'ygan, o'chirishni bilmaganman. Videoda yetmaganman. Devyatga chiqqani yaxshi emasmidi? Lobma lob. Ular неожидат qiladi mana shu. Неожидат qiladimi ish qilib? Неожидат qiladi. Неожидан Ana ko'zar. o'tirdi. Ana неожиданно. Неожиданно. Yo, ichinglar qora de. Ana shu narsaga mana shu tiqib oldi, mana shuni tiqib oldi narsaga.